Yo, WhatsApp do'stlar, sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 bo'ladi. Yo'q, albatta. Nedi gelik bo'ladi. Yo. Go. Here's a number. Psych! That's the wrong number! Go. Xullas. Ana. Do'stlar, Nedi gelik bilan salomlashib qo'yinglar. Hazillashib, hazillashib. Har doimgidek Asadbek Minecraftda 01 da har doimgidek. Короче, bugungi videomizda o'zingizlar tushunib olasizlar. Videoning bosh sarlavhasida yozilgan va videomizni boshlaymiz albatta. Boshlaymiz. Uraman, bo'pti. Yo, boshlaymiz. 1 2 3 ketdi. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Yo, WhatsApp. Короче, bugun kunimizni ham o'tkazamiz. Ay, eshikni och, mol, eshikni och. Eshikni kimdir taqillatyapti. Ha, xo'p, to'xta, qochay. Eshikdan chiqib olay. Ana eshikni opamiz. Nima? Qishlog'imiz ocharchilik boshlandi. Nima qilamiz endi? Nima qilamiz? Ocharchilik? O'lib ketamiz endi. Yo, to'xta, to'xta, Nima? to'xta. Qanaqasiga ocharchilik boshlandi? Muridlar ham. Ye, men tomorqam-ku. Ey, yig'layverma, to'xta. Hamma yoqda dabdalasi chiqibdi-yu, tomorqalari. Qishloq, mana bu qishloqning tomorqasi. Mana bu do'stim, Qochaq chiqib ketibdi. mana bu bitta qishloq do'stimning tomorqasi. Meniki edi bu. Ey, sen nega aytmading? Yashirib yurganmiding? Короче-da, так, nega ocharchilik boshlanadi? Boshqa qishloq. He, bo'ldi, yig'layverma. Boshqa qishloqlardan so'rab ko'raylikchi. Qayda bilaman? He, bo'ldi, bitta. Ey, qishloq, qishloq, ey, qishloq, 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 qishloq. Men gapni eshitmayaptimi? Kartoshka burun. Bo'ldi, kartoshka burun, ey. Menga ham qara, kartoshka burun. Короче, qishloqda ocharchilik boshlandi deb eshitdim. Cho'tta. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi hozir? Bo'ladi. Cho'tta ko'rdim. To'xta, to'xta, qishloqni yo'qotib qo'ydimmi? Mana. Qani? Voy, kartoshka burun, nimaga ocharchilik boshlandi? Seni aybdorsan Qochib bu yerda. Qishloqqa nimaga ocharchilik boshlandi deb eshitdim. Shu gap rostmi? Ha, qishlog'imizda ocharchilik boshlandi. Sen endi eshitdingmi? Yo'q, kecha eshitdim. Nima urasan, ey? Urma qishloqni, tak. Tak. Qo'yamanmi? Qishloqni uraverma. Короче, ocharchilik boshlanibdi-yu haqiqatdan. Endi nima qilamiz do'stlar? Voy, nima qilamiz ekan? Endi bilmadim boru. Endi nima qilamiz aytaymi? Nima qilamiz? Yig'laymiz. Yondirib yuborma seni. Yaxshi. Senda nimadir borda. Tak, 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 tak. Nima qilamiz? Bugun ocharchilik boshlandi. Kirmay uyimga, to'xta, qoch. Ve uchtagina jonim qoldi. Qochibdi. Nima? Nima kiray? Kirma, kirma. Kirma. Tak. Endi nima qilamiz? Ocharchilik boshlandi do'stlar. Tak, nima qilamiz? Nima qilamiz? Nima qilamiz? Nima qilamiz? O'ylash kerak. O'ylash kerak. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Bu Yo'q, men o'qidim qo'yganlar. Yo, yo, do'stlar, короче. Jim, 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 jim. Hech kim bilmasin. Короче, go. Tak. Короче, Ular bittagina jonim qoldi. короче, xo'p, xo'p. Короче, kech tushunib bilamiz. Ovqat bormi? Ovqat, ovqat. Balki kechqurun. Ovqat, ovqat, ovqat. Ovqat yo'q. Короче, kechqurun balki kimdir kelib qolar, o'shaning uchun tekshiramiz va kechqurun balki o'g'irlayotgandir. O'shaning uchun kechqurun tushishini ko'ramiz, kutamiz va hozir uxla. Senga maslahatim. Hozir. Tak, men uxladim, kechqurun tushishini kutamiz. Va men uxladim. Yo, WhatsApp, do'stlar, sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 va quyoshimiz botyapti va kech tushdi, oy chiqyapti va nihoyat atrofni tekshirishni boshlaymiz, do'stlar. Va nihoyat atrofni tekshiramiz. Undan oldin bitta uyimga kirib chiqmasam bo'lmaydi. Так. Yo'q, ya'ni ko'ramiz. Так. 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 Kill bu. Kill bu. Ha, tushib ketdi. Ha, tushib ketdi, ha, tushib ketdi. Orqasidan go. Yig'di. Sekin kuzatamiz, do'stlar. Yo'q, bu yerda sandiq bor. Sekingina qo'shamiz, do'stlar. Bu yerdan qanday chiqaman? Bu yerdan qanday chiqaman? Nima bo'lyapti? Mana tepaga chiqib ko'raychi. Qanaqadir palakat uchiradimi? Kil bo'yi tentak kirib qolmagan bo'lsa bu тупой qayerdan bo'ladi u? Do'stlar, Nima? qo'shamiz. Uxlayotganday. Nima bo'lyapti? Yaxshi. Uxlayotganday. Uxlayotganday tutamiz. Qani u? Chiqyapti. Endi uxlashini kutamiz. Uni uxlashini kutamiz. Endi uni uxlashini. Kimdir qutqarsin meni. Iltimos. Do'stlar, go. Do'stlar, go, buni adabini bermasak bo'lmaydi. Adabini beramiz, do'stlar. Yana qanaqa adabingni beraman men seni. Yo. Bam. Mana. Bam. Va nihoyat, do'stlar, o'ldirdik. O'ldirdik. Qani. Так. Nima yo'qmidi? Va nihoyat bor ekan. Va nihoyat, do'stlar, mana. Olamiz, har bittasini olamiz. Так. Olamiz. Har bittasini olamiz, do'stlar. Keyin tak boshqa yerda ham bor ekan. Voy, mana yig'ib tashlagan, do'stlar. Mana shu yerda hammasini bitirib tashlaymiz. Короче, Asadbek Minecrafter 01 da adabini berdik. Va nihoyat bu qishlog'imizda ham bu hamma narsani qishloqlarga berib chiqaman va keyin uchrashamiz. Ungacha kamerani o'chiraman. Yo, WhatsApp, короче, Killboyni o'ldirdik, jazosiga yarasha javob berdik va mana shu yerlarda keyin короче, ertalabgacha qishloqlarga har bittasini berib chiqdim. Endi короче, bularni sekin-sekin astalik bilan to'g'rilab chiqamiz. Sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 bo'ldi bugungi videomizda. O'g'rini jazosini berdik. Va like va podpiska bosib qo'yishni unutmaymiz. Bugungi videomiz zo'r chiqdi degan umiddaman va kam bo'ldi, lekin ajoyib chiqdi degan umiddaman. Lekin mana shu videomizga like va podpiska bosib qo'yishni unutmaymiz va 27-iyungacha 500 ta bo'lishimiz kerak. Obuna va like tugmasini bosib qo'yamiz. Sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 bo'ldi. Salomat bo'linglar.